Tortlaringiz va biskvitlaringiz ko'ngildagidek chiqmayaptimi? Offline master klasslarga borish uchun bolalaringiz hali yosh, borishga imkoniyatingiz yo'qmi? Lekin trend bo'lgan tortlarni, har xil biskvitlarni o'rganish sizga qiziq bo'lsa, unda sizga man o'zimni Trend Cake nomli kursimni taklif qilaman. Bu kursimda siz eng zo'r trenddagi tortlarni, biskvitlarni, начинка larni eng oson texnikalarda tort bezash, покрытие qilish, зеркальный glazurlar bilan ishlash, mastika bilan ishlash, mastika qoplash, ярусный tortlarni to'g'ri terish, hammasini aynan mani Trend Cake kursimda o'rganasiz. Kursimizda siz darslarni aniq, tiniq va sodda uslubda o'rganasiz, dastur esa bir umrga qoladi sizga. Endi siz o'ylab o'tirmaysiz, bolalarimni kimga tashlab master klassga borsam, kim mani bolalarimga qarab o'tirar ekan, borib shu tortlarni o'rganib kelsam deb o'ylamaysiz va bu kursimizni narxi esa judayam sizni hayratga solishi aniq. Kursimiz o'quvchilariga mobilografiya kursi bonus sifatida va retseptlar yozilgan kitob, sertifikat beriladi. Kursimizga qiziqqanlar albatta mani личка mga o'tib, kurs narxini bilishingiz mumkin.